Avvalambor assalomu alaykum Chorva.uz kanali obunachilari. Mana bugun 2024-25-yil 4-aprel haftaning juma kuni akalar. Juma ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Boshlaymiz videolarimizni. Xudo olsa 7 boshgina noslarimiz kelgan. Zo'r. Sifatlariga o'ta gap yo'q noslar. Kelganda ham bir qator ko'rish ibaratlari bor. Narxlarni ko'rib turibsizlar, kundan kun ko'tarilib ketyapti, lekin bizda arzon. Yengil qilib yo'lida qilib berib beramiz. Chidamanaqa gigantlardan bor akalar. O videoda qanday ko'rinyapti bilmadimmi, dahshatli mana shu. Soni 7 bosh. Ularni ma'lumotlarni berish boshlaymiz akalar. Bo'ylari 1.10 dan 1.20 demaylik, 1.17 gacha. Mana shu nos 1.17, 1.18, 1.20 gacha chiqib qoladi. Bularni 1.10 atrofida. 1.15 shunaqa mollar akalar. Mana katta nos mashinalar. Eng kichkinasiga 1.10. Shuni chamalab kelaverasizlar. Endi bundan narxlariga qisqacha o'tib qaytaveramiz. 13.700.000 so'mdan bir joyga bo'ladigan bo'lsa, shunaqa narxi. Faqat oxirgi narxi. Mana bu ham ketaveradi ichidan. Bunaqa videoga yaxshi ko'rinmayapti hozir. Men bo'shatib yoki o'qib ko'rsatamiz oxirroqlarda. Nomerlarimiz 99 490 30 aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Sirdaryo viloyati Yangishahar. Yo'q, men tanlab olishga deydiganlarga mana shu navosimizda 12.700.000 so'm oxirgi narxi. Qayerda beradi? Mana shu bitta qo'chqor narxi bo'lyapti mana shu. Yaxshi qo'chqor olmaysizlar 12.700.000 so'mga menimcha. Mana bu ham ketaveradi mayli 12.700 ga. 12.700.000 so'm. Ancha suv tekin narxi bo'ldi. Eng balandiga ana shu navosimiz 15 million so'm qo'yib beramiz unga. Mana akalar, xudo olsa dahshat. Bu ham 15 million so'mga bu ham ketaveradi. Hammasi bir joyga olsalaring vahshiy mazza qorasizlar. Mana bu ham shu puldan ketaveradi. 1.20 ham chiqib qolishi mumkin. 1.17, 1.18 deb aniq qilyapmiz. Lekin 1.20 chiqib qolishi mumkin mana shuni. Noslarimiz yeb ichishlari tanjon sog'lom, mana ko'shanib turibdi. Sog'lom. Bu yerda sotilgan noslarimiz ham bor. Ularning videosi chiqmay qoldi. Yana bir narsani aytib o'tib ketay. Anchani beri video qo'ymaganimga aktiv tushib ketibdi. Shu videoni tarqatib tanishlarga, nos so'ragan aka-uka tanishlarga tarqatib qo'yishlaring, xudo olsa videomizni yana bundan ham ko'proq video chiqarishga harakat qilamiz. Aktiv sal ko'tarib yuboraylik akalar, ukalar. Xayr, sog' salomat bo'linglar.